samarqand davlat universiteti va amerika qo'shma shtatlarining Wyoming universiteti hamkorlik aloqalari o'rnatildi samarqand davlat universitetiga amerika qo'shma shtatlarining Wyoming universiteti global hamkorlik bo'yicha prorektori aysedor helgo boshchiligidagi olimlar tashrif buyurdi samarqand davlat universiteti rektori oliy majlis senati a'zosi professor rustam xolmurodov mehmonlar bilan muloqotda ikki tomonlama hamkorlik o'rnatish professor o'qituvchilar va talabalar almashinuvini yo'lga qo'yish akademik aloqalarni yaxshilash birgalikda ilmiy tadqiqotlar olib borish yuzasidan fikr mulohazalarini bildirdi davlat universiteti bilan hamkorlik ikki tomon uchun ham manfaatli bo'lishiga ishonaman samarqand davlat universiteti rektori rustam xolmurodov amaliy ishlarga to'g'ridan to'g'ri o'tishni taklif etdi qaysi mutaxassislar tayyorlashda bizning ko'magimiz kerakligini alohida ta'kidladi o'qish va o'qitishda talab va istaklarni o'rganishimiz kerakligini bildirdi bugungi uchrashuvda universitetlarimiz o'rtasida kadrlar almashinuvini yo'lga qo'yishga alohida ahamiyat qaratdik xususan hamkorlikdagi ilmiy tadqiqotlarga e'tibor berish ularni amalda qo'llash iqlim o'zgarishi muammolarini birgalikda bartaraf etish borasida fikr almashdik samarqand juda qadimiy va afsonaviy shaharlardan biri samarqand shahriga qiziqish menda bolaligimdan paydo bo'lgan otamning o'zbek tiliga qiziqishi katta edi bir yil o'zbek tilini o'rganish kursiga ge qatnagan ayniqsa u samarqandni yaxshi ko'rardi o'zbekistonga kelganimni eshitganida juda xursand bo'lardi iqlim va suv muammolari bo'yicha global masalalar talaygina samarqand davlat universitetida ham mazkur <laughs> yo'nalish dolzarb va muhim sanalishi meni juda qiziqtirib qo'ydi xususan bu sohaning o'rganilishi kelajagimiz uchun zarur uning asosiy yechimi ilmiy asoslangan tajribalarga tayaniladi shu bois samarqand davlat universiteti bilan hamkorlik qilish ikki tomonlama manfaatli bo'ladi deb o'ylayman shuningdek ikki universitet o'rtasida hamkorlik memorandumi imzolanib kelgusidagi istiqbolli loyihalar yuzasidan fikr almashildi